Ya assalamu alaykum. Xulaldim o'zit kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi, ko'p qanishlar va kurashchilar. Men o'zim musofirchilikdaman, xudo xolasa. Bugun sizlarga shu musofirga yangi kelayotgan akalarimiz uchun ozroqqina maslahatcha, ya'ni dokument masalalari bo'yicha. Hozir kelgandan Peterga, Sankt-Peterburgga kelib, samolyotdan kelib tushganlaridan keyin dokument masalalari bo'layotganlar bo'lsa, mana shu ekrandagi telefon raqamlarga telefon qilasiz. Ramazon aka, Nodir aka, ularga aloqaga chiqsalaringiz, Xilolim o'z YouTube kanalidan oldik deb telefon qilsalaringiz, kelishtirilgan narxlarda sketka biz sketkasi bilan qilib beramiz sizlarga arzon narxlarda. Telefon qilasiz akalar. Shoshilingizlar, patent qilib olasizlar, registratsiyalar qilib olasizlar, ertaroq shu bemalol keyin ishni boshlaysiz akalar. Ana unda ko'p gapirmayin, videoni cho'zmayin. Ko'ringizlar, gaplashingizda telefon qilib, dokumentlar chiroyli qilib beradi. Kelishtirgan narxlarda akalar. O, nargi tomon, Femis, katta Femis nargi tomonda. Hozir mana bu Femisdan hozir o'tib kelib, mana bu yerda qizil zdaniya bor. Qizil zdaniya degan to'g'ri kirib boradi. Ya, assalomu alaykum, Nodir aka, Ramazon aka, yaxshimisizlar aka? Charchamayapsizlarmi? Endi musofirga yangitdan kelgan akalarimizga bir o'zlaringiz maslahatlaringiz beringizlar. Qanday masalalar bo'yicha ishlayapsizlar? Nima qilib bera olasizlar ularga? Ketdik bo'lsa yo'l olaylik. Mana do'stlar akalar to'g'ri kirib boryapti o'zlarini joylariga. Mana shu zanaga kelganlaringizda katta Femisdan hozirroq o'tib, qizil zana yoniga kelib kirasiz mana. Qani unda videoni boshladik akalar. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Mana ofisga kelib kiryapmiz akalar. Ofisda mana musofirlar kelgan akalarimiz ko'p. Ya, assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana ofisga ham kirib oldik. Endi xudo xolosa Nodir akamiz, Ramazon akalarimiz tushuntirib o'tadi. Nodir aka, yana bir bora assalomu alaykum aka. Qani endi akalarimizga kelganlarga Rossiya territoriyasiga shu Sankt-Peterburgdagilar uchun bir maslahatlaringizni bering aka. Aka, mana shu yerda mana bu ofisimiz xizmatda, ishonchli 100%. Yangi kelgan musofirdagi yurtdoshlarimizga patent olishiga, qolgan hujjatlariga yuridik yordam qilamiz qo'ldan kelgancha. Telefon nomerlarini selkaga yozib qoldiramiz, aloqaga chiqaveradi. Hozir shu yerda klientlarimiz bor kelgan, shu hovlida o'z tomonidan bizaga aloqaga chiqib, hujjatlarni olayotgan insonlar bilan hozir bitta uchrashib, hammasini chiroyli qilamiz. Hali kassamiz ham bor akajon, mana shu yerda bemalol biletlar, ishonchli biletlar kerak bo'lsa kelib murojaat qilib yoki telefon orqali ishlarini o'tkazsa bo'ladi. Qolganlarni telefon qilsa telefonda hozirda endi O'zbekistondan endi kelayotganlar bo'lishi mumkin Rossiyaga, misol Sankt-Peterburgga. Ular narx-navoni bilmaydi. Yangitdan kelganlar birinchi registratsiya qilsa kerak. Albatta, birinchi yangi kirib narx-navolari chiroyli qilib registratsiya qilib beramiz. Narx-navolarini qay videorolikda hozir aytib o'tmaymiz. O'zlari telefon qilsa, o'zlarini hujjatlariga qarab sketka bilan hozir o'zidan telefon qilyapmiz desa, bemalol chiroyli qilib beraveramiz. Hammasi ishonchli 100%. Patent qanchadan bo'lyapti? Patentlarni ham aytib o'tavering. Qay narxini aytmasangiz ham kelishtirib, chiroyli qilib patentlarimiz 25 mingdan boshlanadi. Hammasi o'zini hujjatlariga qarab, hujjatlari kam bo'lsa hujjatlarini to'g'irlaymiz. Agar yetmaganlarini o'zimiz ham yordam qilamiz. Bemalol. Hozirda klientlarimiz ham kelgan, ha? Klientlarimiz ham shu yerda kelgan. Murat. Ana Samarqanddan aka, o'zimiz zimnaga akalarimiz. Aytib o'tavering. Bu akamiz o'zidan kelgan, telefon qilib hujjatlarni skripka qilib beryapmiz. Bu akamiz bilan yana 3 kishi kelgan. Ular ham hozir shu yerda ekzamni o'tishyapti. Aka, qanday bo'lyapti xizmatlaringiz? Hammasi yaxshi, hammasi kundalarda. Hech qanaqa zadishga, hech qanaqa kutib qolish degan narsalar bo'lmayaptimi? Hammasi joyidami? Shunga opischiklarimizga o'zingiz bemalol shuni chiroyli qilib aytyapsiz. Kelinglar, shu adresga Nodir akamiz yozadi. Qimmat emas. Yo'q, qimmat emas. Deshayli, arzon. Sizlar ham yaxshi ishlayapsizlar aka. O'zingiz qayerda bo'lasiz? Samarqand, Pastdarg'om, Lelinobod. Bog'ni oldim. Ey, joningiz zamon bo'lsin aka. Nodir aka, sizga ham kattakon rahmat. Aka, ijod qilaveringizlar. Biz shu yerda tayyormiz. Qachon qila oldim desangiz,
Şimdi misafir deyirken akalarımız için yardım kılalımız koldan gelince. Özümüzde YouTube kanalımız var. Şu sirkasını yazıp kaldıramız. Kralımız kanalda YouTube. Kim bima ol patbiske bulsa, bana şu dakikayı masalarsın, nama yengenlikler, nama mamalı bulu yaptı. Kalmasını video yapıp koyu varamız. Videonun tamamında. Güzel korsayınız bulalım. Abunatçı akalarımız bana ekranda telefon rakamları, Nadir akamızda, Ramazan akamızda özünün YouTube kanalları var. Şu yüzden telefon rakamlarını kırtıp koygan. Kimler geldiler, dakimi tabir ekkenler bulsa şu videoları çıkarken. Nadir akamızın beymalı bağlanarsa Ramazan akalarımızın, hazır bu Ramazan akamızın o tarafta işlerini kıl yaptı, Nadir akamız buyurdu. Nadir akı, icatka olmadı akı. Çıraylı kıp iştikli oluyoruz. Kulağın uzdan de telefon kısa, beymalı çıraylı kıp veriyoruz. Akalar dostlar şehirde keli uğraşsın ha. Kiriş çoğu bana şu çoğu da. Sağ buluyuz, aman buluyuz.